Assalomu alaykum obunachilar. Yaxshi oldin Jafar aka. Ha, Sardarbek. Ular zo'rlab berganman. Yaxshilardan ha? Qo'llab quvvatlab tursak, kommentariyaga otangga rahmat. Bundan ham zo'rlarni chiqaman. O'ylab ko'rsating aka. Xo'p, assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, qo'y ishqozlari, chorva ishqozlari, kanalimizda ashaddiy obunachilari, akalar, mana haqiqiy zo'rlaridan olib keldim deyapti Sardarbek, qo'zilarni ham. Sardarbek, bu yerda nechta soni? Soni 10 ta. Nechta soni? 10 11 ta. Bitta qo'chqori bor aka. Ha, bitta qo'chqor, 10 ta urg'achi soliq, ha? Ha. Ay, gap yo'q. Молодец, qo'ylar xudo xolasa akalar tavsiya qilaman. Dumbal razirizlar ham o'ta chotkilardan kelibdi. Mana hammasini qo'l andiqalar. Dumbalari ham ostirmaydiganlaridan. O'ta zo'rlaridan mana. Hop, bu yerda 10 11 ta. Oldi to'shli tomonlari ham mana haqiqiy yiltiroq narsalar ekan, o'ta chotki. Gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Sardarbek, bularni olgansiz bilan to'g'risi narxida-da buni. Narxini qanchadan qilib berasiz? 2 million 900 mingdan. Yo'q, 2 million 900 ming so'mdan o'ta baland bular. 2 million 900 ming qo'zilar emas u. Sal kelishtirib ayting bo'lmasam. Qancha oxirini aytavering buni, bo'ladorroq qilib. 2 million 850 mingdan aka. Ha yo'q, 50 ming so'mdan bo'lsa sizga yarashmaydi, optim ichiga. Gapiring, qancha oxir bo'ladiganini ayting. Buni 2 million 800 mingdan beraman aka. dastlabkasichi. Dastlabkasi yo'q bo'lsa bo'ldi. Olib borib berasiz. Olib borib beraman. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, xudo xolasa yaxshi narx bo'ldi. Mana 2 million 800 ming so'mdan hammasini bir joyga olibsizlar, to'g'rimi? Gap yo'q. Haqiqiy qo'ylar ham udor ekan. Asha quvonlarchi. Mana o'zi juni ham o'zi to'laydiganlardan ekan. Haqiqiy zo'rlardan. O'zlari qaranglar, mana ketdilardan ham yurgizib ko'rsatib olib beramiz. Hamma tomondan hamma tomoni kelgan ekan qo'zilarni. Qo'y qilib olib yurishga tavsiya qilaman mana shuni. Haqiqiy zo'rlar mana bunisini qaranglar. Haqiqiy oq dumba ekan. Mana qo'chqor mana ekan ha. Ushlab ushlab ko'rsatib qo'yingchi. Zo'r ekan qo'chqor ham mana. O'ta cho'tki razirizi ham tekis ekan. Haqiqiy zo'rlardan mana. Hayda oling aka. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar mana.